Bizlarning miyamizni bo'shliq va havo bilan to'ldirayotganlar. Dindan O'rdak. Aylanib tur deding, aylanib turaman, xuyat qilmang. Man lo'qmasman sizga. Har kuni ongimizga shubha, xavotir va yolg'onlarni qo'yayotganlar. 18 yoshli bola o'ziga BMW M5 avtomashinasini olmagunicha prямой efir qilishdan to'xtamasligini aytdi va u bunga albatta erishdi. Trend nomi ostida o'z qadriyatlarimizni yemirayotgan kalamushlar. Ngr. Ngr. Dame un gr. Erkin fikr niqobi ostida miyamizni g'amxo'rlik bilan emas, befarqlik bilan to'ldirayotganlar. Rashk nima u rashk? Yoningdagi ayoling eng zo'ri, eng yaxshisi, u saniki. Boshqa odamlarni orzusi shundoq deb qabul qilgin. Ana u qarab kimdir yoqtirsa uni ayolni yo gap otib yaxshi ko'rib tikilib qaragan bo'lsa, ayolni ezish kerak emas, faxrlanish kerak. Gapni qisqasi, buzuq kontent mekerlarni kuzatishimiz va ularga taqlid qilishimiz shunchaki o'zligimizni yo'qotib borayotganligimizdan, bilmadim, afsusdaman. Eh, maylida.